Man Yusupova Zahro, kelajak insonlar akademiyasining Art Intuitsiya kursini bitiruvchisiman. Men bu kursda o'qib, ustoz Taliya Xalabadan juda ham ko'p yaxshi bilimlarni o'zlashtirdim va buning uchun ustozdan juda ham minnatdorman. Avvalambor, men bu kursda o'z ustimda ishlashim, o'zimdagi bo'lgan kamchilik xatolarim ustida ko'p narsa o'rgandim va ishladim. Bu olgan bilimlarimni oilamizda qo'llab, juda ham ko'p chiroyli yaxshi natijalarga erishdim va bundan juda ham minnatdorman ustozimdan. Har bir ayol kishiga bu kurs o'qishlarini tavsiya qilgan bo'lardim.